Bu imijni ko'rganda qaysi mashhur guruhni esinglarga tushiradi, ko'rishinglar mumkin. Bunaqa imijni ko'rganimda oqshom, qora oyoq kiyim va qora futbolka mani xayolimga o'sha легендарный Ummon guruhi keladi. Kimda kim Ummon guruhini fanatlari bo'lsa, bitta layk bosib qo'yinglar va mana shunaqangi необычный stilda kiyimlarni olib kelib qo'ydik Brend Center do'konimizga. Ishoninglar, bularimizni sifati shunaqa zo'r, indamay 3-4 yil kiyib, oxiri bezor bo'lganinglardan otib yuborasizlar. Sifatlari zo'r, доставка xizmatlari 12 ta viloyatga bor. Manzil ham juda qulay: Yunusobod, 13-kvartal. Kelib yoki onlayn заказ berib, sifatli bo'lgan tovarlarni hamyonbop bo'lgan narxlarda olib olish mumkin. Do'konimizda aksiya ketyapti: ba'zi bir tovarlarga 10%, ba'zi birlariga 20%, ba'zi birlariga 30%. Kelinglar yoki onlayn заказ berib, aksiyalarimizdan foydalanib qoling. Oyoq kiyimlarni assortimenti bo'lsa bu tomonda ko'rishinglar mumkin.